ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Andalusda agar biz hodisasini eslab o'tsak, Andalusda shunaqangi bir islom diyori bo'lgan paytda Andalusga o'zi 93 hijriy sanada islom borgan. 93 hijriy sanada, ya'ni O'rta Osiyoga borgan yillari atroflarida, shu atroflarda borgan. 93 hijriyda. Ana o'shanda islom shunchalik bir gurkiraganki, islomni gurkirab o'zini ravnaqini ko'rsatgan eng kuchli joylar Andalus bo'lgan. Hozirgi Ispaniya. U diyori geografik nimasi, joylashish joyi, dengiz yaqasidaligi, uni muhiti, hamma joyi yashil, ko'p nimalar, o'rmonlar, nihoyatda tabiati go'zal joy bo'lgan. Islomning madaniyati shunday ko'ringan. Hatto nasorolar, shimoldagi nasorolar, hozirgi mana bu Shvetsiya, Shvetsariya, yuqoridagi Fransiya, bu yerdagi imperatorlarning o'g'illari kelib musulmonlardan ta'lim olib turib ketgan. Musulmon olimlardan ta'lim olib, dunyoviy ilmlarni o'rganib borib turib, arab madaniyati bilan faxrlangan gaplarida arabcha qo'shib gapirar ekan. Xuddi hozir bizni musulmonlar inglizcha gapirgani hurmatli bilinganiga o'xshab. Gapini yarimini inglizcha qilib gapirsa, bu saqofali odam ekan, bu o'qimishli odam ekan deb o'ylaydi bu yerdagi g'ofillar. Gaplarida hozir mana shu tanbeh uchun aytib ketamiz, gaplarimiz ham o'zbek tili o'zi buzilib ketyapti. Gapni o'rtasida bir nechta kalimani sanaysiz, bir g'alati inglizcha gaplar qo'shilinadi. O'shani qo'shmay to'g'ri o'zbekcha gapiraversa ham bo'ladi. Odamlarga maqsad nima? Maqsad o'zini bir narsa bilishligini ko'rsatib qo'yishmi? Yo odamlarga bir ma'lumot yetkazishlikmi? Bu ikkita narsa bo'ladi. Birinchidan o'zini ko'rsatish, ikkinchidan o'sha madaniyatga qoyil qolganligini bildiradi bu narsa. Biz o'zimizni kimligimizni, o'zimizni huviyamizni bilib olishligimiz kerak. Biz musulmon odamlarimiz biz. Bizni o'zimizga yarasha huviyamiz, o'zimizga yarasha saqofamiz, o'zimizni dunyoqarashimiz bo'lishi kerak. Hattoki o'sha imperatorlar kelib turib, musulmonlarni saqofalaridan, musulmonlarni dunyoqarashidan, ularni madaniyatidan ta'sirlangan. Ularni xotinlari niqob o'rab yurgan ekan o'sha paytlari musulmonlarni ayollari niqob o'raganligi uchun. O'sha imperatorlarni xotinlari niqob o'raganki, musulmonlarni ayollari niqob o'raganligi uchun taqlid qilgan. Ibn Xoldun o'zining muqaddimasida aytgan, har qachon ham mag'lublar g'olibga taqlid qilib kelgan degan. Xuddiki bizni o'zbeklar mana o'rislarga taqlid qilgan kabi bir paytlar. O'rischa gapirgan, o'rischa taqlid qilgan, bo'lmasa bir havas qilayotgan hayot emas ularning hayoti. Hech qaysi jihatdan bir havas qilayotgan tomoni yo'q. Lekin havas qildi shunga ergashdi. Hattoki nasorolardan odamlari kelsa, musulmonlarni bolalarini o'ynagan o'yinlarini qarasa, otga minish bilan, kamon otish bilan, qilichbozlik bilan o'ynab shug'ullanar ekan. Yosh bolalardan so'raganda, nimaga bu o'yin bilan o'ynaysizlar desa, nasorolar bilan jang qilish uchun der ekan. Kichik bolalari. Mana shuni ko'rgandan keyin ular katta kuchlarini islomni yoshlarini sindirishlikka qaratgan ekan. Ular juda katta mehnat qilgan. Andalusni sindirish uchun juda katta mehnat qilgan. Bo'ladigan yigitlarni tanlab olib turib, ularni islomiy o'qishda o'qitish uchun jo'natgan musulmonlar ichiga. Ular tijoratchi ko'rinishda, darvish ko'rinishida, bir sayohatchi ko'rinishida, musulmon niqobida kelib turib musulmonlarni o'rgangan, kitoblarni o'rgangan, hamma kitoblarni mana bu sharqshunoslik nimalari ochilgan. Bular nima qilishlikdan maqsad musulmonlarni yaxshi o'rganib yoshlarni ichiga kirib kelishlik bo'lgan va ular oxiri niyatiga yetdi. Shunchalik darajada yetdiki, Andalus degan davlat oxiri sinib yo'qolib ketdi. Yo'qolib ketdi, oxiri 800 yil islom turgan yerda. 800 yil islom turgan joyda birorta ham musulmon qolmagan. Birorta ham musulmon qolmagan. Nima sababdan ana shu Andalus nima sababdan yiqilgan? Agar o'sha tarix kitoblarida yozilgan Andalusda yiqilish sabablari bu xuddi hozirgi kunda bizni boshimizdan o'tkazgan tarixga o'xshaydi, xuddiki qolipdan chiqqan g'ishdek o'xshaydi bir-biriga. Men mana shu sabablardan ba'zi birlarini aytmoqchiman. Birinchi o'rinda Andalusda yiqilishligini birinchi sababi shariatga amal qilishligi qolib ketgan. Shariatga amal qilishligi aroq ichish boshlangan odamlar o'rtasida. Musiqalarga aroq ichgan odamlarga jazo berish to'xtatgan birinchi.
keyin aroqxonalar ochilgan, musiqa eshitishliklar, hattoki amirlar yaxshi ashula aytgan odamlarga talashishni boshlagan. Yaxshi ashula aytgan artistlar uchun, ashulachilar uchun talashib, hatto ba'zilari maktablar qurib bergan, ashula maktablarini qurib bergan. Shu darajada islomdan uzoqlashishlik boshlangan. Ikkinchi sababi dabdaba bozlikka, maishat bozlikka berilib ketgan bo'lgan. Ya'ni yaxshi ovqat yeyishlik, yaxshi ichishlik u o'zi yuqorida aytganimiz kabi Andalusni diyori o'zi bir juda ham ya'ni bu dabdaba qiladigan joy bo'lgan ekan. Ya'ni tabiati juda yashil tabiat, mo'tadil iqlim, hamma joy o'rmon, ko'kalamzorlar, hattoki imperatorlar dam olish uchun kelib ketar ekan bu yerga. Andalusga juda ham rohat joy bo'lganligi uchun mo'l ko'lchilik, to'kin sochinchilik bo'lgan. Islom borgandan keyin nihoyat darajada gurkirab ketgan hamma joy. Mana bu narsa keyin juda qattiq yomon ta'sir qilgan. Podshohlar o'rtasida, o'sha nima amirlar o'rtasida, islom amirlarida kim uzarlik boshlangan, maishatga berilishlik boshlangan. Faqatgina yeyish, ichish, mana shunaqangi narsalar bo'lib ketgan ekan. Hattoki o'sha nimani ispanlarda amiri Alfonso degan kishi ekan. O'sha odam aytgan ekan, bir musulmonlarning elchisi uni oldiga borganda, men bu musulmonlarni umuman bir tinga bilmayman degan ekan. Ular hammasi o'zlarini podshohlarini ismi bilan ismlanib oladi. Al-Mutawakkil, Al-Mu'tamid alalloh, Al-Ma'mun, Al-Amin ismlari, ya'ni juda gurkuragan ismlar. Lekin birortasi boshini ko'tarib maishatdan bosh ko'taradigan emas, zulmni qaytaradigan holatda emas, bulardan qo'rqmaymiz endi biz degan ekan. Haqiqatan musulmonlar mana shu holatga tushib qolgan. Va uchinchi sababidan biri ummatni dushmanlarini do'st tutishlik boshlangan. Buni sabablari ko'p bo'lgan. Ya'ni ular yaxshi o'rgangandan keyin bu maishatni ustiga qurilayotgan narsalar o'zlarini shaharlaridan juda ham chiroyli nasoro ayollarini olib kelib turib amirlarga hadya qilishni boshlagan. Ular boyagi maishatga berilgan odamlar ularni ko'rgandan keyin ayollarini olgan, ularga tug'ish aytilgan. Borib turib o'sha amirdan tug'inglar degan. Bola tuqqan ular. Tuqqan bolalari amirni bolalari bo'lgan. 15 yildan keyin u bolalar 20 yildan keyin amir bo'ladi. U amirni tog'alari kim bo'ladi? U amirni tog'alari o'z-o'zidan nasorolar bo'ladi. Al-baro val-valo degan narsa musulmonlar bilan kofirlar o'rtasidagi dushmanchilik musulmonlarning o'zini holati, o'zini kimligi esdan chiqib ketib qolgan. Juda tez yillar orasida bo'layotgan narsalar bular. Hattoki ba'zi bir musulmon amirlardan ba'zilari Rozin Husamuddavla degan kishi o'sha Alfonsoga bir qal'alardan bittasini u boshqalardan tortib olganligi uchun tabriklab borib turib juda katta hadiyalar olib borib bergan ekan. Musulmon amiri ispanlarning podshosiga hadiya olib borib bergan ekan. Hadiyani olgandan keyin o'rniga bu senga hadiya deb bir maymun bergan ekan. Bu sharmandagarchilik bu. Maymun bergan, o'sha bilan xursand bo'lib qaytib kelgan ekan. Menga bir g'aroyib bir hadiya qildi deb. Musulmonlarning ahvoli mana shu darajagacha borib qolgan. 4-chisi musulmonlar o'zaro o'rtada bir-biri bilan kelishmaslik tortishuv boshlangan. Musulmonlar o'rtasida bir-biriga kelishmaslik arzimagan sabablar bilan bir-birini o'ldirish, bir-birini orqasida hattoki amirlar taxtalashib turib, qarindoshlar bir-biri bilan bir bo'lib turib yoki arablar, barbarlar, boshqa-boshqa millatlar bir-birini yeyish boshlangan. Hattoki shu darajagacha o'lim ko'payganki musulmonlar o'rtasida Andalusni fath qilishlikda shahid bo'lgan musulmonlarning sonidan ko'ra bir necha barobar ko'p odam o'lib ketgan. Taxt talashib, amirlik talashib 21 ta davlatga bo'linib ketgan. Bir-biri bilan xuddiki o'zimizdagi Qo'qon xonligi, Xiva xonligi deganday xonliklar bir-biridan bo'linib, bir-birini hech qanday qo'llab-quvvatlamaydi. Xuddi o'sha holat bo'lgan. Mana bizda o'sha Xiva xonligi, Qo'qon xonligi bo'lib turgan paytida bo'lgan voqealarni hammamiz yaxshi bilamiz. Yaqin tarix biz uchun. Nihoyat darajada odamni ichi achiydigan holatlar bo'lgan. Bu agar tarix bizga buni saqlab qolmadi. Hali ham masalan ba'zi bir ko'zi bilan ko'rgan odamlardan eshitib buni bilishligimiz mumkin. Lekin agarda buni tarixini agar o'qiydigan bo'lsak, juda katta fojialar bo'lgan. Million-million xalq odamlar qatl qilingan. Musulmonlarni
hijobi musulmonlarni paranjalari shunday boshlaridan muslimalarniki sug'urib olingan. Buni sababi xuddi hozirki mana shu aytgan narsalarimiz. Musulmonlar o'rtasida arzimagan narsalar uchun qon to'kishliklar bo'lgan. Hattoki bir yana bir misollardan biri Muzar qabilasidan bir kishi yamanlik bir odamni bog'idan devoridan daraxtda chiqib turganda bitta bargini yulib olgan ekan daraxtidan. Nimaga meni bog'imni bargini yulasan deb chiqib turib uni o'ldirgan ekan. O'ldirganda o'shani bilan katta urush bo'lib ketgan, hukumat uni bostirishlik uchun 7 yil avora bo'lgan ekan. Ming-minglab odam o'lib ketgan. Ming-minglab odam bitta bargni yulganligi uchun nima uchun yulding deb xuddiki Alloh subhanahu va taolo kofirlarni bizga sifatlab berganda aytgan ba'suhum baynahum shadid, ularni kuchlari o'rtalarida juda qattiq, ya'ni bir-biriga juda qattiq dushman odamlar deb u yahudlarni kofirlarni aytgan Alloh taolo. Tahsabuhum jami'an va qulubuhum shatta, ularni hammasini bitta jamoat deb o'ylaysan lekin qalblari bir-biriga teskari degan. Bizi musulmonlar mana shularni holatiga tushgandan keyin Alloh subhanahu va taolo ularni ustiga yo'l ochib berdi. O'zi aslida Alloh taolo musulmonlar uchun hech qachon kofirlarga yo'l ochib bermaydi. Alloh taolo buni Qur'onda ochiq aytib qo'yibdi. Va lan yaj'alallohu lil kafirina alal mu'minina sabila. Lan degani hech ham degani hech qachon Alloh taolo mu'minlar ustiga kofirlar uchun yo'l ochib bermaydi degan. Qachon yo'l ochib beradi? U mu'minlar haqiqiy mu'minligini esdan chiqargan paytda. Mana shu hozirki biz aytgan sabablar, omillar topilgan paytda. 5-inchisi ulamolarni katta berda roli bo'lgan. Ulamolar amr ma'ruf qilishlikda, nahy munkar qilishlikda to'xtatgan. Amirlarni pinjiga kirib turib, xuddiki qo'yni ustiga, ya'ni qo'yni terisini yopib olgan yirtqich bo'rilarga o'xshagan bo'lgan ulamolar. Shaklini qarasa olim shaklini ko'rinadi. Lekin qiladigan ishlari xuddiki Fir'avnning sehrgarlariga o'xshagan odamlar bo'lgan. Ya'ni bu juda qo'pol gaplar, lekin aslida mana shularning katta roli bo'lgan. Amirlarni oldiga kirib turib, ularga xushomadlar qilib turib, ularni qilayotgan ishlarini to'g'ri deb, amr ma'ruf nahy munkar degan narsalar umuman yo'q bo'lgan. Hattoki nima Ibn Hazm rahimahulloh mana shunaqangi odamlar haqida juda qattiq gaplarni gapirgan ekan. Xuddi hozir aytganimizdek fosiq bo'lgan, ustilariga qo'yni terisini yopib olgan, ichida yirtqich hayvonlarni qalbi bo'lgan odamlar sizlarni g'ururlantirib qo'ymasin degan. Ular mana shu hattoki shu darajagacha borganki, Andalusda odamlarni islom diyorini himoya qilishlikka chaqirishdi, o'rniga Andalusdan qochib chiqib ketishlikka chaqirib chiqqan ekan. Tezroq ketib qo'ylar, dushman juda qattiq kelyapti, endi bundan buyog'iga iloji yo'q, ketinglar deb turib musulmonlarni Andalusdan chiqib ketishlikka chaqirgan ekan. Oxiri nima bo'ldi? Ular Andalusni olib turib, ular rozi bo'lmagan. Bu boshiga katta bir to'g'moq tekkandan keyin qaytib kelgan solibiylar, nasorolar hozirgi kungacha ular o'sha holatlarni hech qachon esidan chiqarmaydi. Hozirgi kunda bo'layotgan fojialar ham o'shani xuddi davomi. Ular kelgandan keyin musulmonlarni tamoman islomni to'xtatgan, yo hayot yo nasorolik degan. Musulmonlarga umuman haq huquq ismini ham qo'ymagan, hech narsani qo'ymagan. Hattoki musulmonlarni farzandlarini musulmonlar o'zini nasoroman deb tirik saqlab qo'ygan. Ba'zi paytda bir qo'g'irchoqlari bo'lar ekan ularni. Tobutni ichiga solingan qo'g'irchoqni olib kelar ekandan keyin musulmon yigitlarni olib chiqib turib, mana bu hozir uylanadi der ekan. Tobutni ichiga haligi ayol qo'g'irchoq bo'lar ekan, qiz bola. Shu qo'g'irchoqni yotqizib qo'yib turib, oldiga uni ham tobutni ustiga yotqizib, tobutda hamma tomondan pichoqlar chiqqan. Shunga yotqizib qo'yib, og'zini bekitib qimillatar ekan keyin nimani. Hamma joyi mayda-chuyda bo'lib ketar ekan tobutni ichida. Bitta-bitta olib kelib turib, yigitlarni shunaqa qatl qilgan. Keyin nasoroman deyishga o'tgan musulmonlar. Nasoroman degandan keyin qattiq taftishlar qo'yilgan. Kim agar juma kuni g'usl qilsa bo'ldi bu musulmon ekan deb olib kelib, pichoq bilan to'g'rab tashlar ekan. Oyog'idan boshlab kesib kelishdi boshlar ekan. Bolalarni, musulmon bolalarni ochib ko'rar ekan, agar xatna qilingan bo'lsa, tamom ota-onasini olib kelib turib qatl qilishar ekan. Bu demak musulmon ekan bu deb. Xatna qilingan bola qolmagan birorta ham. Hozirgi Ispaniyaning holatini ko'ravering. Bir paytlar musulmon obod joy bo'lgan. Islom diyoridagi eng gurkuragan joy bo'lgan. 800 yil islom o'sha yerda gurkuragan. 800 yil. Ya'ni 8 asr bu hazlakim narsa emas bu. Lekin hozir nima qoldi o'sha narsadan? Hech narsa qolmadi. Nima sababdan?
dinida mana shunaqangi bir dinini mahkam ushlamaganligi uchun bizni juda katta bir kamchiligimiz mana shu eshitib eshitishlikka amal qilmaganligimiz bo'ladi. Alloh subhanahu va taoloni sunnati bitta. Alloh taolo hech qachon mu'minlarni ayamas ekan agarda o'zini sunnatida yurmasa. Ularni shunday ustiga dushmanga, kofirga yo'l ochib berib qo'yadi. Inshaalloh mana shu hozirgi kundagi bu uyg'onishlar, musulmonlar o'zlarini aqidasini, dinini bilishlik vaqti kelgandan keyin musulmonlar tarixga qarash kerak, o'zini kimligini tanish kerak odam. Agarda mahkam o'zini kimligini bilib, Alloh taologa ubudiyatni, Alloh taologa qulligini inson qattiq qiladigan bo'lsa, Alloh taolo hech qachon mu'minlar uchun kofirlarga yo'l ochib bermaydi. G'alaba faqat musulmonlarniki bo'ladi. O'zi aslida biz musulmonlar g'alaba uchun yashamaymiz. Biz yurtlarni egallab olishlik uchun, odamlarni boshiga podshoh bo'lishlik uchun yashamaymiz. Biz Alloh Robbil olaminga qul bo'lishlik uchun, Alloh taoloning bandasi bo'lishlik uchun yashaymiz. Agar Allohning bandasi bo'lsak, Alloh taolo bizga yerdan va osmonlardan barakotlarni ochib berib qo'yadi. Alloh taolo aytadiki, "Va law anna ahlal qura amanu wattaqu la fatahna alayhim barakatin minas samai wal ard." Agarda qishloq ahli iymon keltirib taqvo qilganlarida edi, biz ularga osmonlardan va yerdan barakotlarni ochib qo'ygan bo'lardik. Walakin kazzabu. Lekin ular Alloh taolaning va'dalariga ishonmadi ular. Ular yolg'onchi dedi, tili bilan yoki holati bilan aytdi. Boylari baxillik qildi, ulamolari xiyonat qildi, ilmlariga xiyonat qildi. Amirlari maishatga berilib ketdi va natijada hozirgi ko'rib turgan narsalar musulmonlarning boshiga tushdi. Alloh subhanahu va taolo bu holatlardan bizni qutqazsin. Alloh taolo musulmonlarning izzatini o'zi qaytarib bersin. Alloh taologa haqiqiy mu'min, la ilaha illalloh deb yashaydigan haqiqiy mu'minlardan qilsin bizni. Subhanakallohumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallohu va barik ala abdika va nabiyika Muhammadin alayhi salatu vas salam.